Nimani istaysan? Ha, birga bo'lishni. Buni bilaman. Balki noodatiyroqdir. Ha, unda zo'r bo'lgan bo'lardi. Zo'r bo'lardi. Ha. Bo'pti. Hammasidan oz-oz. Hammasidan oz-oz bir haftaga meni sevgilim bo'l, iltimos. Bir haftaga meni do'ndiqcham bo'lib turasan. Biraz daha yolum var. Bir o ses içimde, hatta kafamda. Durulmaz. Xo'sh, 10 ming dollarga nima deysan, bo'ladimi? Ne ki ben istediğin 15 ming. Keyin roziman. Ma'qul. Sözün hep tuzak, düşmemeliyim. Ma'qul. Düşmemeliyim, düşmemeliyim. Ne ki Bilasanmi, 10 mingga ham rozi bo'lgan bo'lardim. Men esa 30 ming dollar berish uchun ham tayyorman. Menga turmushga chiqasanmi? O'zingdamisan, ishqilib. O'zimdami? 3 karatli uzuk taq. 4 karatli bo'lsa-chi? Yoki 5 ta, yoki 6 ta.